muomilini kamaytirdi. O'zbekiston Respublikasi Moliya vazirligi tomonidan talabalar uchun tashkil etilgan tashabbuskor byudjet elchilari tanlovi g'oliblarini taqdirlash marosimi bo'lib o'tdi. Muxbirimiz lavhasi shu haqda. Tadbirda so'zga chiqqanlar tomonidan tashabbusli byudjet loyihasiga yoshlar, ayniqsa talabalar katta qiziqish bildirib, ko'plab loyihalarni taqdim etgani haqida ta'kidlab o'tildi. Shuningdek, ochiq byudjet axborot portalidan mavsum davomida qariyb 16 ming talaba ro'yxatdan o'tgani hamda tashabbusli byudjet jarayoni davomida ular tomonidan 7 mingdan ziyod takliflar bildirilgani ta'kidlandi. Mazkur tadbirda nafaqat talabalar, balki ularning ota-onalari ham ishtirok etib, tanlov haqidagi o'z fikr va takliflarini bildirishdi. Uchrashuv so'ngida esa g'oliblarga esdalik sovg'alari topshirildi.